Mitt blinde handy med min blind. Min blinde handy, men det er du. Min blinde handy, men. Hopp da. Hei, jeg heter meg. Min blinde handy, men er man nå? Men, hoppa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بugün biroz vaqt bo'lib qolsa suhbat qilamiz deb aytgan edim. Suhbat dolzarb mavzulardan Qur'oni Karim yog'dusida Alloh subhanahu va taoloning oyati karimalarining ishorasida muslima ayollarning satrlanishi, ya'ni qaysi chegarada qanday asosda satrlanishi to'g'risidagi oyatlarni shaxsiy tushunchasi bilan o'zining buzuq tushunchalari bilan buzib ko'rsatib, kimgadir yaxshi ko'rinish uchun qandaydir o'ziga nisbatan odamlarning e'tiborini tortish uchun shariatni buzib ko'rsatayotgan ba'zi odamlarga ogohlantirish ma'nosida bu ilmiy ma'noda bir suhbat qilishni reja qilganmiz. Biroz vaqtimiz kamroq, iloji boricha tezroq bu mavzularga kirib o'tib ketishlikni rejalashtiramiz. Xullas, ijtimoiy tarmoqlarda asli din, shariat nuqtai nazaridan bilim ma'rifati bo'lmagan, asos ilmiy ustozlari bo'lmagan arabiy kitoblarni asl manbadan olib o'qib o'rgana olmaydigan bu ba'zi profillar aktivlashib qolishdi. Fursatdan foydalanib qandaydir ma'noda bu ummatning, musulmonlarning orqasidan xanjar urib qandaydir ochko olishlik uchun harakat qilib qolyapti. Asl maqsad, asl rejasi o'zi uchun qandaydir PR kompaniyalarini uyushtirish ekanligida shak shubha yo'q. Ulardan o'sha Qur'oni Karimning oyatiga ko'ra satr bilan ayollar satrlanishligi yo'q narsa. Mana Qur'onda a'udhu billahi minashaytonir rojim. Qullil mu'minina yaghuddu min absarihim va yahfazu furujahum oyatini keltirib, mana bu erkaklarga xitob bo'lyapti. Erkaklarga xitob bo'layotganligi birinchi, shuning uchun avvalo erkaklar ko'zini yopish kerak deb umumiy ma'noda musulmonlarning metin qoidalarini suyultirishga urilayotgan odamlar bor. Men buni eskidan bir qancha yillardan beri ogohlantirib kelyapman. Bular millat, yurt va aqida ma'nosida xiyonatkor jamoat. Bularning orqasida turgan, bularga matn berib, ko'chirib, boshqa mamlakatning siyosiy qarashlari bilan o'zbek millatining ichiga ig'vo tarqatayotgan odamlarning orasida diniy noroziliklar keltirib chiqishga urinayotgan jamoalar bor. Bu jamoalarga pul tikilishligi va pul orqali bu ishlarni qilishligi isbotlangan. Men ba'zi profillarni ogohlik hashtagi orqali e'lon qilganman. Bular mashhur xoyillar, ya'ni xiyonatlari oshkor bo'lgan odamlar. Ulardan bittasi Ikrom Yakubov degan odam bor, menimcha Torontoda. Ikkinchisi Kamoliddin Yo'ldosh. Bu o'zi Qozog'istondan, ya'ni Turkistondan qochib ketgan odam. Bugungi kunda menimcha Yevropaga ketdi. O'sha qaysidir tomonlarida yuribdi. Keyin Farhod Asli degan troll bor, troll profil bor, kimligi ma'lum emas. Taxminan bilamiz.
Murodil Murodil degan profil bor. Bu ham shunaqangi xoin xiyonat profillaridan. Va bularning ichiga bu o'zimizni ichimizda o'rnini topolmay turgan, qo'polroq qilib aytganda o'rni yo'q. O'sha Dinnur Kamilovmi? Kamilov degan bir odam, bir bola qo'shilib oldi. Mirza nimadir degan odam bor. Bular ham iliq-miliq odamlar, nimaligi ma'lum emas. Nimiyassani riba deydi arab ruslarda. Na baliq emas, na go'sht emas. Qaysi pozitsiyasini ushlashni bilmagan, qachon islomning asos qoidalariga tanqid nuqtai nazari bilan qaragan postlar bo'lsa, shuni tarqatishga harakat qiladigan, o'zini ziyoli ko'rsataman degan zulumotda yurgan toifalar. Bular xavfli odamlar hisoblanadi. Xavfliligi millatning ichiga ixtilof shubhalarini tashashadi. Asli ularda bu ixtilof shubhalarini Qur'on oyatlaridan qidirib topishlik salohiyati bo'lmaydi. Avvaldan bunga bir qancha ishora qilganman. Ularda arabiy matn ham bo'lmaydi. Arabiy matnni sal biladiganlarida yetuklik yo'q, ya'ni to'la ma'noda sarf nahu, ya'ni mutoala ma'nosi ham bo'lmaydi. Lekin bular o'zlaridan o'zlariga buyurtma qilingan odamlardan ko'chirib olib, tagi asli zamirida islomga, musulmonlarga, musulmon xalqlariga zarar yetkazish uchun qiladigan proyektlarning aktyorlari bo'ladi. Bu Dilnur Kamilov degani blokdaydi, ochib qo'ydim. Hozir iloji bo'lsa bir tek qilinglar, kelsin. Ilmiy ma'noda Qur'oni Karimning oyatlarini o'zi bilan satrning, ya'ni ayollar va erkaklar satrda bo'lishlari, ya'ni xususan ayollarning satr avratlarini bekitishlari vojib ekanligiga dalolat qiladigan ma'nolarni gaplashamiz. Hadisi shariflarga yoki ulamolarning qavullariga o'tmasdan turib Qur'oni Karimning o'zidan ma'no chiqaraman desa, kelsin, gaplashaylik. Men blokdan hozir ochdim buni, ya'ni gaplarimga g'ibat bo'lmasin degan ma'noda. G'ibat emas, asli bu fosiqlarni yuzini ochishlik, millatning kelajagini o'ylash va din, islom shariati ma'nosida yangi tushunchasi bor odamlarning fikrlarini bu razolatdan himoya qilish ma'nosida bularni e'lon qilishimiz kerak. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo 30-oyatda, Nur surasining 30-oyatida marhamat qilyapti. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim va yahfazu furujahum deyapti. Qul bu arab tilidagi buyruq lafzi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolo ayting deyapti. Buyuryapti. Qul. Kim uchun? Lil mu'minina. Erkak mu'minlarga. Nima qilsin? Yaghuddu min absarihim. Mana shu oyatni bu Dilnur Kamilov va boshqa hadis shariflarini inkor qiladigan, tafsirlarni inkor qiladigan o'zining biz aql egalarimiz deb ahmoqlarcha Qur'onga oyat beraman deganlar shu oyatni ma'nosini aytib bersin bizga. Yaghuddu min absarihim. Nima degani? Kalima kalima agar tarjima qiladigan bo'lsak, yaghuddu bu yumsillar min absarihim, ko'zlaridan. O'sha yerdagi minni ham tarjimasini aytadigan bo'lsak, ko'zlaridan yaghuddu yumsillar degani. Nima ma'noni tushunamiz? Qani? Bizga faqat Qur'on kifoya qiladi degan qo'shtirnoq ichidagi alloma yo oxiri zamonlar, dajjolni ham shoshirib qo'yadigan bu toifaga qani aytsin, mana shu oyatni bizga ma'nosini aytib berishsin. Qul ayting, lil mu'minina mu'minlarga, yaghuddu yumsullar min dan qo'shimchasi absarihim, ko'zlarini yumsullar. Ko'zlaridan yumsullar. Nima degani? Hadis yo'q, oyat yo'q. Bunga qanaqa ma'no aytamiz?
hadis yok, mana hadis yok, peygamber yok deyaptılar. O Dilnur bularını hammasını safsatavozlik deyapti. Tupurdum hadislaringa deyapti. Yani dini niza qo'zg'ayapti musulmonlar, musulmon millatlar orasida dini adovat qo'zg'ayapti. Men iymon keltirgan payg'ambarning so'ziga tupurdim deyapti. Bundan og'ir gaplarni ham gapirgan, gapiryapti u. Bundan ham og'ir gaplarni gapiryapti. Bu shu gapini yig'ib turib, musulmon bizni yaqin do'stlarimiz, o'zbek millati fidokorlarimiz shu gaplarni yig'ib buni sudga berish kerak. Yig'ib hamma gaplarini, mana shu haqoratga o'xshash haqorat gaplari bor, hamma gaplarni yig'ib sudga berish kerak, diniy adovat qo'zg'ayapti. Men iymon keltirgan payg'ambarni hadislariga tupurdim deyapti. Men masalan ateistlarga nisbatan tupurdim demayman, masalan, kimnidir nimagadir e'tiqod qilishiga nisbatan uning e'tiqodiga tupurmayman men. E'tiqod erkinligiga har doim Qur'oni Karim yog'dusidan qarayman. Qur'oni Karim yog'dusidan qarayman. Qur'oni Karim bir insonni jannatga borish haqqini o'zining ixtiyoriga berganidek, jahannamga ketish huquqini ham unga bergan. Xohlasa Qur'onni, xohlasa oyatni, xohlasa hadisni inkor qilib, bemalol jahannamga ketish huquqidan foydalanishi mumkin. Uning bu huquqiga men tajovuz qila olmayman. Faqat aytamanki, bu jahannamga olib boradigan yo'l deyman. Sen jahannamiysan demayman shunda ham. Lekin u men iymon keltirgan payg'ambarning qavliga tupurdim deyapti. Endi bu Dilnur Kamilovni tarqatayotgan bu fitnalari o'zini gapi emas. Uning bu tarqatayotgan gaplari ko'chirilgan gaplar, orqasida Kamoliddin yo'ldosh turibdi. Kamoliddin yo'ldoshni orqasida bu Turkiyada bir qancha xoinlar bor. Xiyonati ma'lum bo'lgan odamlar, qo'lga tushgan odamlar, Edip Yuksal degani, Mehmet Okuyan degani, Mustafa Islam o'g'li degani va bir qancha shunga o'xshagan xoinlar bor. O'shalarning gaplarini bizni o'zbeklarning ichiga tarjima qilyapti. Buni mana shu Dilnur Kamilov degani diniy adovat musulmonlar orasida, o'zbeklar orasida adovat qo'zg'aydigan kalimalar bilan shu gaplarni tarqatyapti. Savolimizga javob kutamiz. Mana shu savolimizni yetkazinglar yoki iloji bo'lsa birodarlar, kimnidir sahifasida do'stligi bo'lsa, tek qism kesin. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim va yahfazu furujahum. Tarjima qilib berasiz bizga. Ayting, Muhammad alayhissalomga aytyapti. Biz bu qulni Muhammad alayhissalomga aytilayotganligini hadis shariflardan bilamiz yoki mantiq ilmidan bilamiz. Mantiq ilmida aqlimizni ishlatib bilamiz. Yaghuddu yumsullar, g'addun o'zi yumish, siqish ma'nolarini beradi. Min dan kalimasi, dan qo'shimchasi absarihim ko'zlarini, ko'zlaridan yumsullar. Ko'zlaridan yumsullar. Qani ma'no chiqarsin? Chiqarsin ma'no. Bitta kofe qilib beringlar. Qani chiqarsin? Hozir bir yarim soat kutib tursak emas, 1 yil, 10 yil kutib tursak ham buni ma'nosini chiqarib bera olmaydi. Buni ma'nosini hadis chiqarib beradi. Tafsir chiqarib beradi. Tabariyni oching, Imom Tabariy eng salafga yaqin mufassirlarimizdan. U Tabariy Mujohidning, Muqotilning, Ibn Abbosning, Abu Abul Aliyaning bir qancha salaflardan va xalaflardan bo'lgan ulamolarning bu oyatga tafsirini aytishgan. Nima degan? Qul ya Muhammad. Ey Muhammad alayhi salom ayting. Lil mu'minina, mu'minlar uchun xossatan ayting degan. Lom o'shatda xossni bildiradi.
Bu mu'minlarga iymonni tan olmaydigan odamlarga tegishli emas bugun. Ya'ni biz iymon keltirmagan odamlarning ixtiyorlarini o'zlariga qo'yamiz, ularni majburlamaymiz. Qul lil mu'minina, mu'minlarga xossatan ayting, deyapti Alloh taolo. Yaguddu yumsullar min absorihim. Yumsullar ko'zlarini yumsullar nimadan? Min al harom, haromdan. Min o'sha haromdanligiga ishora qiladi. Haromdan degan kalima yo'q Qur'oni Karimda, o'sha oyatda. Harom degani bir erkak kishiga nomahram bo'lgan ochiq oydin narsalardan ko'zingni yumgin degani. Mu'minlar ko'zlarini yumish kerak nimadan? Min nimadan? Haromdan. Va yahfazu furujahum, farshlarini muhofaza qilsinlar. Nima degani? Buni ham ma'nosini aytib berish olmaydi. Tafsirga ko'ra farshlarini muhofaza qilsin degani zinodan saqlansinlar degani. Oyatda bu gap yo'q. Oyatning o'zi bilan bizga ma'no aytib bera olmaydi bular. Maqsad nima? Oyatning ma'nosini aytayotgan mufassirlarimiz, oyatning ma'nosini aytib bergan Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni maydondan chetlashtirib o'zlaricha ularning o'rniga o'zlarini qo'ymoqchi bo'lgan xoyillar bular. Bu jamoatlarning xavfliligi atroflariga dastlab shu ma'noda odam to'plashadi va siyosiylashadi. Bular odam to'plagandan keyin siyosiylashadi. Mana bugungi kunda, hozirgi vaziyatda, og'ir kunlarimizda, biz islohotlarni boshida turgan davrimizda musulmonlarni ustidan kulyapti. Bu bizning millatimiz ichida turli din vakillari bor. Ularga ham huquqlarini himoya qilish, bizga ham huquqlarimizni himoya qilish, ba'zan huquqlar toptaladigan paytda musulmonlarni ustidan kulyapti. Kulyapti, ochiq-oydin siyosiylashyapti ya'ni. Alloh taolo Hud surasida aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim." Alif lam ra. Alif lam ra. Aslam. Aslam dedi. Hukmat ayatuhu min ladun hakimin khabir. Summa fussilat. Oyat kelmay qoldi. Hud surasining boshi Alif lam ra. Tilka ayatul kitab. Alif lam ra, tilka ayatul kitab. Min ladun hakimin khabir. Summa fussilat. Summa fussilat min ladun hakimin khabir. Oyat kelmayapti, men qo'limda Qur'onim yo'q. Oyatning ma'nosiga ishora qilamiz. Alloh taolo harflar bilan boshlab Qur'onga ishora qilib, bu shunday Qur'on oyatlariki, u Alloh nozil qilgan. Kitabin kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Kalimulloh Mas'ud birodarimiz yaxshi yordam berdilar, luqma berdilar. Kitabin alif lam ra, kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin khabir. Bu oyatning ma'nosi shu. Alif lam ra, bu kitob Qur'oni Karim, uhkimat ayatuhu. Uning oyatlari mahkam qilingan, hukm chiqariladigan oyatlar. Summa deyapti Alloh taolo. Fussilat, so'ngra o'sha oyatlarni, muhkam oyatlarni tafsir qilib beradigan, bayon qilib beradigan zot kim? Milladun hakimul xabir. Hakim va xabir bo'lgan zot tarafidan tafsir qilib beriladigan, bayon qilib beriladigan kitob deyapti. Bu oyatning ma'nosi nima desa, ulamolar aytadiki, Qur'oni Karimning tafsiri Qur'oni Karim bilan boshlanadi.
Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo bir oyatni aytsa, uning ortidan allazina desa, o'sha yuqoridagi oyatni Qur'on o'zi tafsir qiladi. Buni Qur'onni Qur'on bilan tafsir qilish deyiladi. Ya'ni Alloh bir oyatni nozil qilib, uni yana o'zi tafsir qilib beradi. Buni o'sha oyatda aytibdi. Alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir deyapti. Alif lam ra bu kitob kitabun butun nakra kelyapti. Nakra degani noaniqlik, alif lomi yo'q. Bu degani Qur'oni Karimni haybatini ko'tarish uchun aytibdi Alloh. Kitabun shunday bir kitobki, hada kitabun yoki zalika kitabun ma'nosida. Zalikal kitob ma'nosi shuda. Ishora hazib bo'lgan, tushirilgan. Kitob hukmat ayatuhu. Oyatlari muhkamdir. Oyatlaridan hukm chiqariladi. U hukmni fasl qilib, bayon qilib beradigan zot yana Allohning o'zi. Summa so'ngra deyapdi. Fussilat, ya'ni bo'lim qilib, fasl qilib, bayon qilib beradigan zot milladun hakimun hakimun khabir. Hakim va xabir bo'lgan zotning huzuridan bo'ladi. Bu tafsir Qur'onni Qur'on bilan tafsir qilishga, Qur'onni hadis bilan tafsir qilishga dalolat qiladi bu oyat. Chunki Rasulullohga hadislar ham vahiy qilingan, dinga tegishli, shariatga tegishli masalalardir. Demak, biz oyatni oyat bilan tafsir qilish ilmini o'rgandik. Oyatni hadis bilan tafsir qilishini o'rgandikda endi butun boshli dinimizni, e'tiqodimizni, aqidamizni qayoqdagi bir tilni bilmaydigan, lug'atni bilmaydigan, umrida, hayotida islom ta'limotlarini o'rganmagan, o'zining otarchilik kasbidan voz kecholmaganligi uchun dinidan voz kechgan odamdan din o'rganamizmi? Butun dunyo oyoqqa turib, mast qiluvchi ichimliklarni halol deganda ham u halol bo'lib qolmaydi. Butun dunyo ochilib ketib, boshini ochib, hamma yog'ini ochib tashlagan taqdirda ham satr avrat farzligi hech qachon soqit bo'lmaydi. Hech qachon soqit bo'lmaydi. Qur'oni Karimning abadiyligi, Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taoloning kalomi ekanligi mana shu yutuq bilan doimiy g'alabada turadi. Zohir bo'lib turadi. والذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وكفى بالله شهيدا bir necha joylarda kelgan Alloh shunday zotki arsala rasulahu o'zining elchisini yubordi bil huda va dinil haq hidoyat va haq din bilan yubordi nima uchun yubordi liyuzhirahu ala dini kullihi boshqa barcha tushuncha yu maqsadlar u dinlar u tuzumlar u barchaning o'zlari to'qib olgan tushunchalaridan g'olib qilish uchun payg'ambar jo'natdi. Biz bitta otarchiga mag'lub bo'lamizmi? Nimani faras qilyapti ekin? Nimani o'ylayapti ekin? 15 kunlik, 26 kunlik hayotiga 33 kunlik maishati uchun butun boshli dinini sotib olyapti bu odam. Shunga mag'lub bo'lamizmi? Shuni gapiga quloq solamizmi? Nima bo'lgan taqdirda ham ayollarning satri avrati farz. Qur'oni Karim aytibdi buni. Qur'onning o'zidan, hali hadisga chiqmasdan turib, Qur'onning o'zidan men ularni bu dinnurga o'xshagan odamlarning yolg'onchi dinini, iymonini 3-4 so'm pul uchun sotgan ekanlarini isbotlab bera olaman. Kesin. Kesin qani. Bismillah. Mashina avladim. Ayollar to'g'risida kelganda Alloh subhanahu va taolo ayollarni ko'zlarini yumishlari, farzlarini muhofaza qilishlari, ya'ni ko'zlarini haromdan yumishlari, ayollar ham haromga nazar solmaslari, ular ham zinodan o'zlarini saqlashlarini aytib, uni orqasidan wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha degan. Va zinatlarini zohir qilmasinlar, zinatlarini ko'rsatmasinlar, illa
ma zahara minha faqat o'zlari undan zohir bo'lib turgani ko'rinib turgani mustasno degan. Mana shu oyat oyatni o'zi bilan oyatni o'zi bilan bu oyatni tamomiyla o'rtaga qo'yib bo'lmaydi. Ya'ni ayollarda zohir bo'lgan, ya'ni ayollarning zohir ziynatlari nima degan savolni bering, qani kim javob beradi shu besunnatlardan? Yana qo'limga ta'na qilishmasin, o'ng qo'l chap qo'l qo'yay. Mana kofe. Muhammad Zakijoyim, siz mana kofe. Bo'pti, kofeingizni bering menga. Siz ichmang, xo'p, bismillah. Bening sizga bu. Bo'pti, rahmat, may. Illa ma zahara minhani mufassirlar 3 xil tafsir qilishgan. Men umumiy ma'noda 3 xil yoki 4 xil ma'nosini mulohazasini qildim, o'qidim. Keling, men olib keling. Sizni olib ketaman deyishyapti. Yig'lamang, akalaringiz qarab turibdi, opalaringiz. Mana. Mana. Mana opalar, mana. Ush, opalaringiz, akalaringiz, mana ko'rdingizmi, hamma qarab turibdi sizga. Yig'lamang, xo'p? Endi yig'lamayman deng. Endi yig'lamayman. Assalomu alaykum deng. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar deng? Mashina qo'yaman. Bo'pti, yaxshimisizlar deng? Yaxshimisizlar. Bismillah deng. Bismillah. Endi aytaman. Mana oching, faqat qaynoqroq sekinroq oching, xo'p? Bu qaynoq lekin ehtiyot bo'ling. Bismillah. Xo'p. Illa ma zahara minhani ba'zi mufassirlarimiz kiyimning ustidagi ziynatlarni bekitishi iloji yo'q. Masalan, ba'zi hamma bir xil qora kiyinishlikka shariat buyurmaydi. Hamma bir xil oq kiyinsin demaydi. Ba'zi kiyimlarda gul bo'lishi mumkin, ba'zi kiyimlarning ustida ziynat bo'lishi mumkin. Ana shu kiyimlarning ziynatlarini bekitishi iloji yo'q. Unga istisno ruxsat beradi. Ba'zi mufassirlar buni aytadi. Boshqa mufassirlar aytadiki, bu ko'zga qo'yiladigan surma, qoshiqqa qo'yiladigan o'sma va qo'lga taqiladigan uzuk, ba'zi shu ayol kishining ko'rinib turgan yuzi, qo'li va oyog'idagi ba'zi ziynatlariga ruxsat bor deydi ulamolar. Bu ikkinchisi, uchinchisi ikkalasini aytishadi. Va o'sha yuzda, ko'zda, qo'lda ko'rinib turgan ziynatlar va kiyimning ustidagi ziynatlar illa ma zahara minhaga kiradi deydi. Endi bu dinlar nima deyapti ekan? Mundoq qaraganingizda paryadichni kiyingan bo'lsa, bo'ldi, shunaqa kiyinaveradi. Hech qanaqangi hijob farz emas deyapti ekan. Shu yozuvni o'qidim men. Paryadichni deganda nimani tushunamiz unda? Paryadichni deb qaraganimizda paryadichni bo'lsa bo'ldi ekan. Shunaqa jamiyatlar bo'lgan qadimda ayollarning ko'kraklari ochiq yurishligi paryadichnik bo'lgan. Shunaqa jamiyatlar bor, o'shunaqa kiyimlarda paryadichnik bo'lib yurishadi. Shunaqa jamiyatlar bor, go'zallik musobaqalarida paryadichnik kiyim bilan chiqishadi qo'shtirma ichida. Nima demoqchi bu? Butun boshli islomning asoslarini suyultirmoqchimi o'zicha? Yo'q, buni biz ogohlantirib aytib qo'yyapmiz. Nima bo'lgan taqdirda ham, qanday holat bo'lgan taqdirda ham biz bir narsani yaxshi bilishimiz kerak. Halolni harom deyish, haromni halol deyish e'tiqodi insonni dindan chiqaradi. Lekin halolni qilmasdan haromni qilishlik insonni dindan chiqarmaydi. U insonni gunohkor qiladi. Inson gunohkor, gunohga tavba qilishlik fursati bo'lsa, tavba qilish kerak. Lekin masalan hijob farzu man o'rolmayapman desa, u ayol gunohkor bo'ladi. Lekin kofir bo'lmaydi, dindan chiqmaydi. U musulmon
mu'mina holatida qolaveradi. Lekin yo bu farz emas, bemalol bekorlarni aytibdi desa, u Alloh subhanahu va taolo oyatda aytib turgan buyruqlarni inkor qilayotgan bo'ladi. Ya'ni Alloh Qur'oni Karimda milladun hakimin xabir deyapti. Hakim va xabir zot tomonidan tafsir qilinadi bu oyatlar deb turibdi. Bu chiqib olib nima deyapti? Yo'q, Alloh tafsir qilmaydi, men qilaman deyapti. Alloh subhanahu va taolo bilan hukm talashyapti. Dindan chiqadi bu. Mana bu xatarli jihati. Mana shu xatarli jihatiga e'tibor berishimiz kerak. Umumiy ishora qilishim kerak bo'lgan gaplar shu, boshqa musulmon do'stlarimizni ham, hammani ham ogohlantirib, bu xiyonat shabakasidan ehtiyot bo'lishlikni va o'zimiz ham madaniy suratda dinimizni, shariatimizni o'rganib borishimizni, musulmonlarimiz uchun manfaatli ishlarda bosh-qosh bo'lishimizni, bunaqangi xiyonat tashqaridan boshqariladigan, tashqaridan ichkariga xiyonat urug'larini sochishga urinadigan odamlarga aldanmaylik. O'sha Mirza Anvar degani bormi? Bu Kamoliddin Yo'ldosh degani bormi? Muhammad Abdullah degani bor edi, profil kimligini bilmaymiz. U bormi? Bir qanchalari bor, bularni 15 ta 20 taga bormaydi. Bularga ta'sirlanmaylar. Shariat islom ko'rsatgan yo'ldan yurishlikda ulamolarga ergashishimiz kerak. Xususan bizning o'zbek zabon musulmonlarimizni usvayu hasanasi, eng yetuk din allomasi bo'lgan kitoblari bilan bu ummatga xizmat qilgan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning qoldirgan merosiga murojaat qilaylik. Bu bundan boshqa yana o'sha o'zlaricha diniy matnlarni qo'yib turib, o'zlarini dindor ko'rsatib yoki diniy alloma sifatida o'rtaga tashlayotgan odamlarning hammasi ham ishonchli emas. Bu xavfli narsa. Inson tibbiyotda adashsa bir insonning joniga zomin bo'ladi. Lekin dinda adashsa, shariatda adashsa, u dunyoyu oxiratiga zomin bo'lib qoladi. Bu aldayotgan odamlar, bular hammasi aytib ketib boradi. Ertaga siz, biz o'zimiz javobgar bo'lamiz. Inson o'zining kimligiga o'zi guvoh. Walau alqa ma'aziroh deydi Alloh taolo. Agarchi uzrlarini aitsa ham, biz uni o'zining kimligiga o'zini ko'rsatib qo'yganmiz deydi. Biz hammamiz o'zimiz kiramiz qabrga. Bu matnlar Qur'oni Karimning oyatlarining haqiqatini aytishga biz majburmiz. Nima qanaqangi holat sharoit bo'lishdan qat'i nazar bu haqiqatlarni berkitishlik to'g'ri emas. Va bu haqiqatlardan provokatsiya yasash ham to'g'ri emas. Mana bular provokatorlar. Hozir shunaqa qilib qo'zg'ashib musulmonlarning e'tiqodiga, aqidasiga haqoratlarni yog'dirishyapti. Bitta sal jahli chiqqan odam borib uning boshiga bir narsa bilan bitta ursa, tamom bir musulmonlarning boshiga musibat keladi. Mana shuni ko'zlayotganlar bor. Yaxshi shom bo'ldi, shom bo'ldi deyishyapti. To'g'ri. Bizda ham shom bo'ldi. Shomga yaqin 10 mincha bor ekan. Shuni ogohlantirmoqchi edim. Inshaalloh yana suhbatlarimiz davom etadi yurtimizdamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatda bardavom qilsin. Allohni halol degan yo'lida yurib, harom deganni harom bilib, aqidamizni mustahkam holda himoya qilib borishimizda Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Dunyo haqida Alloh subhanahu va taolo va tilkal ayyamu nudawiluha baynan nas degan. Bu shunday bir kunlarki, Alloh subhanahu va taolo uni odamlar orasida aylantiradi. Bu kunlar aylanadi. Kecha pastda turgan chaqpalakning navbati bugun vaqti kelganda yuqoriga chiqadi. Biz vazifamizni qilishimiz kerak. Vazifamizni, o'zimizni vazifalarimizni bajarishimiz kerak. Biz dunyo sohasida ham, yurtimiz, millatimizning kelajagi uchun foyda berishimiz mumkin bo'lgan sohalarda ham juda ko'p narsalarda orqadamiz. O'zimizning mas'uliyatlarimizga
konsantra deymiz, nima deymiz? O'zimizni maqsadlarimizga yo'nalmasdan turib, boshqa gaplarni gapirib, boshqalarning fitnasiga o'ralashib qolib, ko'p narsadan mahrum bo'lib qolyapmiz. Mana shu narsadan biz bir-birimizni ogohlantirib, bir-birimizga tavsiya, vasiyatlar qilib turishimiz kerak. Haq subhanahu va taolo o'zini dinida mustahkam qilsin, iymonimizni sobit qilsin, dunyodan iymon keltirgan holda, musulmon holda o'tishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Ikki dunyo saodatiga erishadigan amallarga muvaffaq qilsin. Mana bu xoin payt poylab turib, xohlagan paytda iymonini sotib, xohlagan paytda millatini sotib, xohlagan paytda mamlakatiyu yurtini sotadigan odamlardan ehtiyot bo'lishlikda o'zi tavfiq bersin. Ularni tanishimizni, ularni bilishimizni qalbimizga bildirsin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam duo qilardilar. Allohumma arinal haqqo haqqon varzuqna tibaahu va arinal batila batilan varzuqna jtinabah derdilar. Ey Parvardigoro, bizlarga haqni haq ekanligini bildirgin, ko'rsatgin va unga ergashishlikni nasib qilgin. Botilning botil ekanligini bildirgin va undan saqlanishlikni nasib qilgin derdilar. Demak, botildan saqlanishlikning ilk qadami uni bilish hisoblanadi. Men falonchining nomini gapirsam, pistonchining adashgan toifa bular desam, odamlar g'ibat qilyapti, gapida undomundo deydi. Yo, bu tanitish birodarlar. Islom tarixi bunday botil odamlarni tanitish bilan to'lib yotibdi. Imom Buxoriyning Tarixul Kabir kitobi tamomila odamlar, shaxslar haqida. Bu yolg'onchi, bu kazzob, bu ishonchli, bu ishonchsiz, buni hadisi obo'maydi, buni gapini eshitib bo'lmaydi, gaplar bilan to'lib yotibdi kitoblari. Imom Zahabiyni jarhi ta'diliga tegishli siyari a'lomin nubalosi faqat shaxslar haqida, odamlar haqida tanitish bilan o'tib ketdi umrlari ularni. Biz ham bugungi davrimizdagi odamlarni tanitib qo'yishlikni o'shalardan o'rgandik. Mayli biz haqimizdagi bizni tushunchamizni shaxsiy tushunchamizni olmasin, lekin dinimizni suyultirishga urinayotgan, shariatimizga, musulmonlarimizga xiyonat qilayotgan odamlarni ogohlantirib qo'yishimiz bu lozim ishlardan. Buni ham kimdir qilish kerak bo'lgan ishlardan. Alloh taolo shu ishlarda bizlarga o'zi ko'makchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.